assalomu alaykum bugun sizlar bilan animationni ikkinchi qismini boshlaymiz e, dars rejasiga keladigan bo'lsak sizlar bilan to'rtta CSS xossa va e, yana bitta xossa bor bunda biz faqat mana e, shu hamma kodlarni jamlab bir qatorda yozar ekanmiz birinchidan boshlaydigan bo'lsak animation direction nima animatsiyamizni yo'nalishini xususiyatiga qarab ya'ni oldinga orqaga yoki ikkala ko'rinishda harakatlanishini belgilab berar ekan Ularning qiymatlarini ko'radigan bo'lsak normal bu default holati bo'lib animatsiyamiz odatdagidek ijrod etiladi masalan biz uni animatsiya ochadigan bo'lsak animatsiyamiz bir marta borib keladi mana shuni normal holatga taqqoslashimiz mumkin ya'ni bir marta borib animatsiyamiz tugaydi rezort esa mana shu bir marta borishini teskarisi ya'ni oxiridan boshlanadi va tugaydi hozir biz misollarda ko'rishimiz mumkin bularni hozir tushuntirib beraman keyin misollarda yaxshilab tushunib olamiz alternate esa animatsiyamiz avval oldinga keyin esa orqaga qaytadi ya'ni bir marta paftor bo'lar ekan alternate rezerv esa o'sha paftor bo'ladigan holatni oxiridan boshlab e, ishlar ekan bularni hozir sizlar bilan yaxshilab tushunib olamiz uning uchun biz mana ko'rishimiz mumkin yozilishi animation direction hamda u joyga mana shu qiymatlardan birini yozishimiz mumkin ekan ho'p misollarni ko'radigan bo'lsak bizda css kod bor hamda html kod bor ekan bularni hammasini ko'chirib olamiz badiiyni ichiga joylab o'zimizga CSS kodlarni ham olamiz mana bu joydan stayle ochib olib styleni ichida mana bularni hammasini olamiz bu joyga tashlaymiz saqlaymiz bizga mana bu chiziqlar kerak emas mana shu holatda <laughs> bizni kodimizni taqlab oldik endi go live orqali brauzerimizda ko'ramiz <laughs> mana bizning holatimiz mana shunday animatsiyamiz hozircha ishlamaydi biz bu yerda ko'radigan bo'lsak nima qilganmiz box hover <laughs> deb yozganmiz animatsiyamizni nomini bu joyda animation name yozganimiz uchun ishlamayapti agar <laughs> animation yozadigan bo'lsak hozircha agar endi ko'ramiz mana animatsiyamiz ishlayapti buni hozircha uh, bu ko'rinishda uh, sizlar tushunmasligingiz mumkin ya'ni uh, mana bu joyda aytib o'tganimdek hamma kodni bir qatorga yozish uchun biz bu yerda animation name animation uh, duration animation uh, bizga iteration count hamda animation delay ni biz bir qatorga yozdik mana shunday endi agar animation direction ni yozadigan bo'lsak mana shu joyda qarab turinglar endi bizni animatsiyamiz hozir bir marta bo'lib, ya'ni yana qaytib o'z holiga qaytib qoldi. ya'ni e, alternate ni yoqamiz direction alternate endi holatimizni ko'radigan bo'lsak mana bordi Ya'ni animatsion tarzda qaytib keldi bordi Ya'ni animatsion tarzda qaytib kelar ekan mana shu holatni biz animation direction orqali e, amalga oshirsak bo'ladi yoki alternate reserve dan foydalanib ko'ramiz Say, Yende, bu yerda reserve yozadigan bo'lsak saqlaymiz endi bu tomondan boshlanib ya'ni kelyopti e'tibor beringlar bizda endi holatimiz mana bu todan boshlanyapti from ga boryapti agar biz alternate ni o'zini yozadigan bo'lsak u from dan boshlanadi va toga qadar ishlaydi mana shu joyda tushunib olishimiz ham mumkin bu animation direction edi endi navbatdagisi bizda animation timing function. animatsiyamizni tezlik yoki chizig'ini e belgilab berish uchun ishlatiladi. E tezlik e gr chizig'i ssda animatsiya uslublarini bir stayldan boshqa bir staylega o'tishi belgilaydi esingizda bo'lsa o'tgan darslarda transition timing functionlarni o'tganimizda hamma mana shu qiymatlarni sizlar bilan birgalikda e birma bir o'tib chiqqan edik mana bu havolamizda ham qisqacha tushuntirish bor endi liner bu animatsiyamiz uh, bir xil ko'rinishda davom etar ekan is esa bu default holat bo'lib sekin boshlanadi tezlashib yana sekin tugar ekan in esa animatsiyamiz sekin boshlanadi is in out esa animatsiyamiz sekin tugaydi kubik bezer metodini ko'radigan bo'lsak o'zimiz bunga uh, qiymatlarimizni qiymatlarimizni kiritishimiz mumkin masalan noldan birgacha bo'lgan holat ya'ni birgacha bo'lgan qiymatlarni o'z ichiga oladi bularni ham hozir sizlar bilan batafsil ko'rib chiqamiz agar ko'rinishiga keladigan bo'lsak ko'rinishi animation timing function deb yoziladi va u joyga mana shu qiymatlardan biron birini berib qo'ysak bo'lar ekan endi misollarni ko'radigan bo'lsak bizda html bor htmlni hammasini ko'chirib olamiz mana shu joyga tashlaymiz endi CSS kodimiz ham bor ularni ham ko'chirib olamiz hammasini tashlab saqlaymiz va mana bu narsa bizga kerak emas mana bizda animation timing function degan yozuvli qutimiz bor e, biz hozir animation timing fanktionni ishlatmaymiz. shunchaki animatsiyamizni ko'rmoqchimiz bu holatda ham mana bu joyda animation name turgani uchun bizda xatolik beradi o'shuning şey uchun ko'radigan bo'lsak mana animatsiyamiz ishlab turibdi oldingi holatida agar biz buni o'zgartiradigan bo'lsak ya'ni animation timing function qo'shadigan bo'lsak masalan a, kubik bezier qo'shamiz kubik bezierda holatimizni linear qilib turamiz va kubik bezierni brauzer orqali o'zimizga yasab olamiz Inspect orqali kiramiz bu joydan transition bo'layotgan elementimizni tanlab olamiz va uni staylida mana animation timing functionda linear turibdi va buni belgilab o'zimizga holatga qarab uh, yasab olar ekanmiz mana shunday holatda yasab olamiz endi kubik bezierni o'zimizga o'tkizib olib mana bu joyda linear o'rniga qo'yamiz saqlab endi elementimizni ko'ramiz qanday holatda ishlayapti mana shu holatda bizni animatsiyamiz ishlashni davom etadi bu animation timing function edi animation timing functionni tushunib oldinglar degan umiddaman navbatdagisi animation fil mo imaimo nima animatsiyamizni boshlanishidan oldin yoki tugagandan so'ng oldingi ko'rinishiga qaytib qoladi ushbu xossani Uh, ushbu hossa orqali biz mana shu holatni o'zgartirishimiz mumkin bo'lar ekan ya'ni uh, animatsiyamiz boshlanishi keyin tugagandan keyin o'zini holatiga qaytib qoladi va biz bu holatni o'zgartirishimiz uchun animation Film mode ishlatishimiz kerak bo'ladi qiymatlarni ko'radigan bo'lsak unda nan forwards backwards hamda bos degan qiymatlari bor ekan bu nima qiladi ya'ni non bu default holati va animatsiya tugagandan so'ng oldingi holatiga qaytar ekan forwards esa animatsiyamiz oxirgi ky frame intervaliga interval qiymatiga ega bo'ladi ya'ni bularni hozir sizlar bilan yaxshilab tushunib olamiz backwards esa animatsiyamizni birinchi kay frame interval qiymatiga ega bo'ladi ya'ni kay frame interval agar biz hozir from bilan tuda ko'radigan bo'lsak birinchi kayframe interval bu fromdagi holat eng en, oxirgisi esa bu todagi holat ya'ni mana shu ichidagi qiymatlar ho'p endi a, biz ko'rinishini ko'ramiz ko'rinishi animation mode hamda bos yozdik uzr mana bu joyda bos qolib ketibdi bos esa elementimiz animatsiyaning birinchi va oxirgi ky fremlarga teng bo'ladi ya'ni bu degani mana shu holatga teng bo'ladi va mana bu holatni ya'ni biz oldin animatsiya siz yozgan holatimizni ignor qiladi mana shu holatni ko'radigan bo'lsak hop yozilishiga şey tushunib oldik endi bizda uh, html kodimiz bor html kodimizni ko'chirib olamiz hammasini bu joyga qo'yib olamiz endi stylimiz bor stylimizni ham ko'chirib olamiz mana bu joydan hop saqlaymiz bizga esa mana bu narsa kerak emas endi brauzerimizni ko'radigan bo'lsak mana bizda mana shu holatda animatsiyamiz ishlab turibdi mana ko'ramiz animatsiyamiz boshlangandan keyin o'zini holatiga qaytadi ya'ni bu bos degani uh, animatsiya boshlangunigacha ya'ni, yani bizda animation delay turibdi de. agar buni o'chirib turadigan bo'lsam endi animatsiyamizni ko'ramiz animatsiyamiz darrov nima desam bo'ladi keyframe holatlariga o'tib ketdi ya'ni background blue hamda blackga o'tib ketdi agar e'tibor bering delay qo'shadigan bo'lsak ya'ni animation delay kutib turadi kutib turgunigacha buni ya'ni stayllari yani mana bu staylelarga teng bo'ladi ya'ni animatsiyaga o'tmaydi mana yangilaymiz ya'ni qizilda turibdi animatsiya boshlangandan keyin bizda ko'k rangga o'tib ketdi mana shu bizda boz endi buni ochib ko'raman buni ko'radigan bo'lsak delay qo'shmasak ham animatsiyamiz bizning stallarimizni ignor qildi boya aytganimdek bizni holatimizni ignor qiladi delay qo'shamizmi nima qo'shsak ham boz orqali biz ignor qilishimiz mumkin bo'ladi ho'p endi shu joyda uh, boshqasini ko'ramiz ya'ni backwardsni ko'ramiz backwards yozadigan bo'lsak demak hozirgi holatida bu birinchi fromdagi holatini olar ekan endi ko'ramiz yangilaymiz mana birinchi holatida turibdi va toga o'tayapti. endi esa uh, bu joyda biz forward qiladigan bo'lsak endi animatsiyamz ko'ramiz mana yani endi uh, birinchi ky intervaliga teng bo'lyapti va uh, qolgan qiymatlarga o'tib ketyapti mana shu holatda ko'rishimiz ham mumkin bo'lar ekan hop animation modga tushundinglar degan umiddaman agarda tushunmaydigan joyilar bo'ladigan bo'lsa kommentariyga yozib qoldirsanglar agar imkon qadar sizlarga uh, savollarga javob berishga harakat qilaman demak davom ettiramiz keyingisi animation play state bu animatsiyamiz qaysi holatda ekanligini belgilab beradi odatda holat pseudo element yoki klassga qo'shilsa o'shanda ishlaydi qiymatlarini ko'radigan bo'lsak running hamda de pouset degan qiymatlari bo'lar ekan running bizda default holati ya'ni animatsiyamiz ishlayotgan payti pouset esa animatsiyamiz to'xtab turgan payti bo'lar ekan Endi bizda mana bu joyda qisqacha kodi bor agar buni ko'radigan bo'lsak stmlimizni ko'chirib olamiz mana shu joyda mana bu joyda o'zgartiramiz endi staylimizni ham olib olamiz mana bu joydan kopiya qilamiz joyga tashlaymiz va bizga mana bu chiziqlar kerak bo'lmaydi endi mana e'tibor bering biz bokga hover qilgan paytimiz animation play state ishlash kerak undan oldin birinchi ko'rib olamiz qani bizda ishlaydimi şey yo'qmi hover qilaman bizda hech qanaqa ta'sir qilmayapti agar biz animation animtion playstat yoqadigan bo'lsak endi ma'lumotimizni ko'ramiz mana animatsiya bo'lganda uni to'xtatishimiz mumkin bo'lar ekan qachonki sichqonchamiz hover bo'lganda ya'ni elementimizning ustiga borganida bizning animatsiyamiz to'xtar ekan mana shundoq qilib biz animation play state'larni ishlatishimiz mumkin bo'lar ekan bu joyda running ni qo'yishimiz ham mumkin yoki okay, pause pouserni qo'yib ishlatishimiz mumkin bo'lar ekan bugun o'tiladigan 4 ta xossa shulardan iborat edi endi shu hamma animtionda yozadigan kodlarni bir qatorda yozish uchun biz animation animationni ichiga hammasini yozishimiz kerak bo'ldi ya'ni bir qatorda endi bularni ko'radigan bo'lsak Uh, animationda e'tibor uh, bering mana shuncha qator ya'ni animation name duration iteration count delay va qolganlarini yozishimiz mumkin ya'ni fill mode. va hokazo endi biz mana shu hammasini bir qatorda yozishimiz uchun animation ya'ni kalit so'zidan foydalanib unda birinchi bo'lib ya'ni animation name animation duration animation iteration count animation delay hamda de, animation direction keyin uh, <laughs> biz yozishimiz kerak bo'lgan narsa ya'ni bu joyda biz inima, animation iteration count yozamiz va uh, mana bu bos esa bizda animation fi mode bo'ladi hammasini bir qatorda yozamiz va animation play state uchun bizga uh, pseudo class qo'shilgani uchun bu o'z holida turadi ya'ni uh, endi animatsiyada biz xohlaganimizcha mana shunday ishlasak bo'lar ekan xullas bugungi darsimiz shulardan iborat edi endilikda bitta darsimiz qoldi sssdan xudo xohlasa media kverilarni o'tamiz va sizlar bilan birgalikda html css da proyekt qilishni boshlaymiz agar video foydali bo'lgan bo'lsa video ostiga layk kommentariy hamda kanalga obuna bo'lishni unutmang hammaga rahmat salomat bo'linglar thank <laughs> you